judayam yomon ish qilasizmi deyman ha? Vashi, aytadi-yu, men bu mullani aytganini qilmagan, amalini qilmagan, nimadir deyishadi-yu, to'g'rimi? To'g'ri yodlasangiz bo'ladi-ku. To'g'ri gaplash, to'g'ri gapira olmayman-da. To'g'ri gapirmagan uchun mashu bekorda o'tiribman. To'g'ri gapirish o'rgatyapman menga. Ayyo, biz o'rgatamiz. Zavoddagi odam. Qandaysiz? Nimasiz? Qandaysiz, qayerdansiz? Shunga qarab gapiray. Ha, shunga qarab gapirasiz. Bunga ungacha gapirmaysizmi? Gapiraman, gapiraman. Gapiring, gapirib tashlang. Yo'y, nima? Shunday qizga gapirib bo'ladimi, to'po? Nima, shunaqa bolaga gapiribmanmi? Yo'y. Yo'y. Nima, nastelina tushib qo'ygan, e? Nima, qurtingiz bormi? Qimirlab urasiz? Normal o'tiring. Nima, hayajon bosyaptimi, deyman. Men bu deganingizda, endi ko'ryapmiz-da. Bu deganingizda labingiz mamitdi bor-u, qanchadir metr ham cho'zilar ekan, a, labingiz. Xicha ahamiyat berganmi soniyaga qarab? Siz shunaqa odamlarga gap topasizmi shunaqa? Ammo men aytaman-u, gap topadigan odam u odam emas-u. Ishoning. Zo'r gapirar ekansizlar lekin. Men bilmayman. Qanchalik zo'r gapiramiz? Siz zo'rdingiz, siz zo'rdingiz. Bu aka ko'zingiz chiqmasdan gapiring, men sevib qolishim mumkin. O'zingizga jabr qilmang, aka. Hayotdan to'ygan bo'lsangiz mayli. Sevadigan odatingiz ham bormi sizda? Yo'q, o'zi menda bo'lsin deb shunaqa odat. Yomon ekansiz-ku, yomon qiz ekansiz-ku. Yo'q. Bir taraf anaqada nima bitta ko'zingiz kichkina, bitta ko'zingiz kattami? Ha? Baho berasizmi? Aka, men bahom bor-u. Hashi, bu anaqangizga yetmaydi, aqlingizga yetmaydi ishoning. Besh ketdimi? Voy, o'zi besh ketadiganda. Kulgichingiz bormi, aka? Bor, nima qiladiz? Men uni teshikda bo'laman, yuzingizda teshigingiz bormi deb o'ylayman. Siz doim shu odam nima deydi? Alo. Alo. No. Qaraysan? Nimasan? Qaraysan? Nimasan, kar qilyapsan? Farosatim bormisan, ey? Chindiroqmisan? Farosatim. Sen miyimni urushib qo'yganmisan, sen? Farosatim chotki. Nima farosatim? Farosating chotki? Конечно. Menga qara, ey. Sen menimcha adashib chiqdi. Senga qaradim, qarab turibman, senga chotki qarab turibman. Dalch qaramaysanmi? Yo'q, qarab turibman-da, menga qara, ey, dema. Normal gap-a. U menga, ey, o'zingni bosib olgin. Ketingdan chiqib ketadi hozir. Yegin ichganlaring ishonga, unaqa chig'inmang-a. U chig'inish menga. Men senga qarab turibman. Senga emas, chig'inish. Men chotki gaplashib. Tovba qildim. O'zingdan ketmasdan gapirgin. Chinni. Yosh, men ovozingga qaraganda bu normal yosh kattamigan desa, detski bo'lib yotibsan. Menga yarashadi u chig'ini, tushundingmi? Chig'inmasdan normalni gapirgin. Butun umr yeb ichganing ko'tingdan chiqib ketmasin. Xudo xolasa, bular ulanguncha umr o'tib ketadi. Voy, ne bosib olasan? Jindiroqmisan? Abu banditmish. Ko'rilichi qatti bandit ekan buni.
Şey, tamam şimdi. Tohtattırın Osman. Al ola vurmayın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yaxşıyım. Rahmat olsun istiyorsunuz mu? Ben bu turuş var. Numaranız maktabı. Ben bu. Ayak kimizdi mi? İşimizdi mi? Kalptiz. Ayak izi miydi? Köylerin mahtabı mı? Kolanı? Hmm. Ama anakı. Lala ku pampers mi yendik mi? Yo, ona kalmaz. Alaşıp siz daha az gelin. Ya, reklam açınız. Numadır kibirse reklam okup git orası mı? Nima durru bersa emas, men kola ishlab chiqaraman da shuning uchun. Ha, kola giyip koygen joyuz bor iken de. Uşun şuna kadar mı ismen ki? Sizga o'xshab. Ama hiç kim giyip koygen joyum yok. Siz ham bigu giyib qo'ygansiz. Bigo yiyip koygansız. Bigo yedirgen Yedirarken de bu. de. Yo. Siz çün madiz gelpim anı sana. Çıttı farası adiz maç. Tat kulçom kol da ki hele ki. Tushuntirayinchi Çün türenci. unda. Aklız git adam çün tursa. Tushuntirib ko'ray, moshpit yetib qolar. Yomam turuşsuz yakıran yetmedi o. Serioz. Akıyor ya Rusça yapıyor mu? Rusça biliyor mu? Rostan değil mi? Ha, Ruslan diye ama. Ben bunu vardı. Sekin sekin aşağı vurgan uğramız doğru Doğru. mu? Doğru olmaz. Tuğlar mı sekin? İzlemez sizi. Böyle koysa bölerim. Şu bildiğiz değil. Ne maklarız bilsiz? En prost da tanış. Prostu tanış. Ma siz ikinci sonra sen boladım. Sonra. Soradım bana. Sonra. Sonra. Ne mak kız ki vattı mı? Soren sonra giske vattı mı? Yo mu ne işi yaparken sen? Hakemez mi sevişotkenim yo ta koymam bu sevişkenler rolünü icra kılışı şartımız. Ovoz Nasıl ki izim ama sevgisi ton izi var ana gaplaşmıyor. Sevip kolama tamam ne kavuzda giske gapır vattı mı soren dedim. oldu. Ne için siz isminiz hem kerim. Sizden kisikin ama. Ne var? Yaş boyunca küçükkenimiz şimdi. Hop, savol bom. Nimadir gapirmoqchimiz. Ha, xullas. Yoqtirgan uchta rangingizni ayta olasizmi? Yoqtirgan uchta rangingiz? Uchta qora. Uchta qoramı? Bo'ldimi shu savol? Xarakteriniz bilib oldim. Yo, karakterim o'zimdan so'raysizmi aytardim-ku. Именно miyasi og'ritib, har xil qilishi shart emas. Men prosta endi ko'p savol bergandan prosta bitta uchta rangni aytib bersangiz o'sha qulayroq olaman. O'zingizda masabingiz ko'p buzilmaydi. Chunki deriski qiz ekansiz. Deski qiz ekansiz. Endi Deriski emas, deriski talaffuzlarga iltimos sal Ha, ahamiyat bering. deriski talaffuz zo'r, lekin hatto bor u ruschani yorvar ekan saki. Deriski deyilmaydimi ya deriski deyla. Endi bilmayman ha ruscha. Bilmayman ben. To'g'risi o'zbekcha nima qilaman? Prosta mana shunaqa qo'shib gapiraman. Mana hozir ham Siz prosta ham qo'shib ko'ring. iloji bo'lsa qo'shmasdan gapirib ko'ring. Hayot go'zallashib ketadi lekin hatto. Variant aytib Serio. oldim. Ey Ana saat maz go'zallashib manga ketadi. padar ki ey. Ne kasılı kere emez. Ma ba bu band etmeni mi? Oşun taşa verili. Ben yanıma kereye var buna kafa derken. Ha? O siz yakana gali real ne padar ki kere emez. Yo, men yo ma badar ki kere emas. Ya kolan uz yedirad Yolan oz yeter.
Bo'ldi mi? Gapingiz tugadi mı? Siz gapirmayapsiz-ku, shuning uchun menda ham gap yo'q-da. Prosta. Yo'q, men gapirgim kelgan odam bilan gaplashaman, maylimi? Tushuniramizmi? Aytmadi. O'g'lim, sipga buxlagim. Men bu nima? Nima deydi? Assalomu alaykum. Noyo'ya. Yaxshimiz. Kuxniyada o'tiribsizmi deyman-da ya? Ana ustimdan kulib tashlamang faqat. Kulib tashirgan siz bardan beri eshitib o'tiribman. Yo'q, men ustidan kulmayman, men kulaman. O'g'lim deb qo'ydingiz-ku oxirida. Yo'q, sizdan kichkinaman dedim. Yo'q, bo'ling dedim, endi bosotdim. Qalaysak, yaxshimiz. Qalay o'tdi, tun qalay o'tdi, charchamayapsizmi, ishlar yaxshimi, balkon, assalomu alaykum. Salom so'zi kishilarga uzoq umr va sihat salomatlik tilamak demak. Yangi boshlangan dam olish kuni muborak bo'lsin. Maladi zo'r chiqdi aka. Tinchmisizlar, charchamayapsizlar? Aka, bo'yningizdagi kumushmi? Shunaqa. Necha gram ekan u? 35 gram shekil. 35. Bundan kulmayaptimi? Qarang, boshladingiz-a, qoshlaringiz bitimdoq qolib, dang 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 qilib. Qo'y, tovba qildim. Men sizni sizdan kulaman aka. Qarang, qanaqa chiroyli. Qarasam o'tirgan ekan. Qarasam, suhbat yuritib qo'ya qolaylik dedim. Yo'q, aka. Dam olish kuni qalay boshlandi? Nastroyingiz qalay? Kayfiyatlar a'lo darajadami? Siz ham atak, men bu aktyorski ekansiz, qo'shlar, men bunaqa qilaman, men bunaqa qilaman. Men o'rganmadim deya shu qiz bola bo'lib turib. Mandan katta ekansiz aytasizmi? Necha yoshsiz? Aka o'zi boshqa gap bo'lib ketdi, mayli. Labiz yuraymi, qanaqa shaklda? Yo, kulmay aka, nima tovba qildi. Savollar, mashaq qanaqa savollar, g'alati-g'alati savollar beraman-da, prosta odam kuldi deb hisoblaydi-da. Prosta labiz chiroyli ekan, haqiqatdan yuray. Voy, akam sigir chekar ekanlar. Kompliment uchun rahmat. Kuling kulgingizdan dunyo yaraldi. O'zi nigohlardan bir nur taralsin. Bu dunyoda eng baxtli inson kim deb so'rashsa, o'sha baxtli inson deya sizga qarashsin. Men bunaqacha aqlli gaplarni tushunmayman, lekin rahmat. Lekin nimadirlar dedingiz. Menimcha so'kmadingiz. Yengillik bo'ldimi? Ustimdan kulmasligingiz uchun yaxshi gapira olmadim. Yo'q, nima yo'q, tovba qildim. Men ustidan kulmayman. Bugun birinchi marta kirmayapman efirga. To'g'ri, balkonda o'tiraman. Yozmayman, hech narsa qilmayman. Jim kuzatib, ko'rib. Siz endi boru ikkinchi marta men o'tirgan ekansiz. Endi balkonda emas, zalpallarga mutib turing. Endi yaqin ekansiz-ku. Cha balkonda o'tirmang endi. Men bitta anaqam bor-da, sizga chiroyli ko'zlar. Turing, to'xtab turing. Anaqam bor-da, sizga bitta. Men chakyozsiz-ku, to'g'rimi? Odamga qarab shular bo'lmaydi-da, nitta anaqa bo'ladi bu. Hurmatsizlik bo'ladi. Zamichanya qabul qilindi. Bo'ladimi? Yo'q, zamichanya emas, xoli. Nima deydi? Taklif deb tushuning, xoli, nimadir deb tushuning-da. Prosta rostdan odamga qarab shular bo'lmaydi. Yoshingiz nechida? Yoshimmi? 18 yetirgan 22 yil bo'ldi. Qanday uchun deysiz? Ne mani aka deysiz bo'lmasa, hali 18 ga ham chiqmaganman, men ishonasizmi? Voy, qo'ying endi. Rosta? Atak fasad kottani berar ekan lekin. Hazir, hazir. Yaxshi kayfiyat ulashmoqchi bo'ldim deydi. O'zingiz mana bilan bandsiz endi. Nimalar bilan bandsiz? O'tiribman shu. Nima qildingiz aka? Chiqib ketdingizmi? Kim urdi? Assalomu alaykum. Men bu ustida turgan oymi? Nima u? Turgan oymi? Nima u? Oyga o'xshaydi.
Selamünaleyküm. Yaxşı mısınız güzel? Aleyküm yaxşınız. Aleyküm yaxşınız. Sizge Allah şunca güzel olsun dedi. Saçlarınız çıralı, gözleriniz çıralı yeniden. Şu farasattan bir maksatmak için sizin yok. Yok, farasat sizge köpeyip gitken, şunca şuna kalırken. Ha, köpeyip gitken ama şaka buladı. Kurdilerim, balkon, aşağı gaplarım bor ekan, Timurbek'te aşağı gaplarım çıkarken. Kurvasılam. Aka bu tişidige kanaka mehir bergen, sizce oppoq ekan. Ma hiç oqartırıp bilmem. Ma qanday yuvas, qaysi anaqa yuvas? Bilmem, o şuna ekan. Şunda ekan? Tuğulgende şuna akı bol. Tuğulgende? Tuğulgende. Kaçan tuğulgen şu? Tuğulgen geldi 25 yıl boptu. 25 yıl boptu? Sizden geldi yiyken küçük mü? Ucu kete deyken partiden boptu. Ne makı görüp siz? Yok. Yok, köp yürüp koyup mu? Köp yürüp mi deyme? Sizge kış etkiler mi? Çırvalı sizde. Yok. Yetme gel lan. Şu hiç sababını soru gelmiş şu. Yetme gel lan. Yani yetmiş zaman geçir oğlu sandım. Soru anlatma. Orada vergen kısım ki. Dayım anlaz da. Dayım şu yapma. Ne bileyim hangi geçir oğlu da bitme yapsın. Yani Allah'a vergen kısım da. Soru yiyken sattık. Aka boladan nechta? Aka boladan nechta? Ikkita. Ikkita? Ikkita. To'rtta desam ishonmaysiz. Endi tug'dirgan sizsiz. Ishonish ishonmas himandanmas. To'g'rimi? To'g'ri. Tikam hayalida. Bir narsa so'rasam bo'ladimi sen? Yo'q, so'ramang desam so'ramaysiz. Yo'q. To'g'ri qilasiz. Aqlli odam ekansiz. Mash ketishingiz bo'lsa, xudo xolasi. Kesiblar aka. Husn nasringlar ekan tak. Rahmat sizga gapirganingiz uchun, salom alik qilganingiz uchun. Lift odam rosa ko'p ku. Assalomu alaykum. Uzun siyaxsimsiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, xudo shukr. Charchamayapsizmi? Charchadim. Charchadingizmi? Nima qilib charchadingiz? Haldan beri yotibsizmi? A, yotganga o'xshamayman. Ну, да, вроде. Nima vroji? Yotganga o'xshayapsiz deyman. Ja, anaqa siroza bo'lamiz deyman, ko'ta qo'ya. Ne, nima? Yo, bo'lmayman. O'xshamayman. Har holda siz chalimas. Siz chalimas har holda. Nechinchi yilsiz? Nechinchi yilga o'xshayapman? 2000 mi? Balkim. Balkim, ya yilingizni bilmaysizmi o'zingiz? Bilaman. Bilasizmi? Ne tiliz chiqaryapti? Sizni ko'rib besanib ketyapti. Tushunmadim. Tiliz anaqa chiqasiz deysiz, nimaga deyman? Qurib ketdi hozir. Shunga. Ha, qurib ketdim. Nima bo'ldi quridigan darajada shunaqa ish qilyapsizmi, chanqayapsizmi, nima qilyapsiz ish? Chanqab ketdim shaklida. Bu anaqa chanqa degan ish qilmaydi siz, voy. Yoqsa ekan. Oldinda turib kerakda. Ha? Oldinda turib bering, chanqamayman. Oldinda turib bering, chanqamayman. Oldinda turing, chanqamayman. Oldinda turib bersa chanqamayman deyapman. Ha, oldingizda o'tirish sharti? Ne, o'tirish shart emas, turib bersiz bo'ldi. Ha, turib bersa bo'ldimi? Eplolaysizmi bu yog'ini o'zingiz? Eplolayman.
Yosh ekansizda, shunga tong beriz chiqib ketmasin. Hali menimcha suyepingiz ham qotmasa kerak, menim yosh chaqaloqlar bordi, men bitta qotmagan bo'ladi, bilasizmi? O'sha aytganman-da, jon. Meniki qotmagan. O'g'illik qilmayman. Ha, siz qotmaganmi? Qilmaydimi deyman-da sizga. Ovozingiz uzilib kelyapti. Qotmaganmi, sizga gapiryapsan. Bilmadim, sizda set yaxshi mana shekilli edi. Yo'q, menda set yaxshi, menimcha. Ne u qimirlayverasiz, qichinaverasiz, nima qichima kasal bo'lganmisiz? Yo'q. Sizga o'xshab qichmirlay qolmandi. Hayajonlanmang, hayajonlanmang, voy. Ne hayajonlanasiz? Hayajonlanmayman. Yo'q, bilmayman, bilmayman. O'zingiz nimadirlar qilyapsiz, o'zingiz mamnun qilyapsiz. Nima bu? Siz hayajonlantiryapsiz. Kulishingiz. Odam hayajonlantiradi ekan. Ko'proq kulsangiz, shuna hayajonlantiryapsiz. Boshqalarda ko'p anaqa hayajonlansangiz ham yoshligingizga borib anaqa qo'ymang deyman-da, siz o'ylamanmi? Anaqa qilib qo'ymang. Bilmayman, endi bilasizmi, yosh bola nima qilib qo'yadi? Bilmadim, nima qilib qo'yadi ekan. Qizdan so'rang. Siz nima qilib qo'ydingiz? Nima qilib qo'ydi? Endi shu paytda yosh bo'lganmi, esimda yo'q. Endi siz aytmanda. Mana shunday bo'ldi. Esimda yo'q. Yoshlikda ko'p ish bo'lgan. Yoshlikda ko'p ish bo'lgan. Ko'p ish bo'lgan? Hmm. O'shanga ekanda, anaqa ketaverar ekan, men bu qurib ketaverar ekan, tilim. Ha, shunaqa. Tilim quriydimi? Bilmayman, men anaqa qilib qurib tashlayapsiz, o'shanga aytaman. Anaqa. Men ko'rsatib olaymi o'zingiz? Sizda chiroyli chiqadi, menda juda o'xshamayapti. Sizda chiroyli chiqadi. Yo, menda chiroyli chiqsa sizda o'xshayaptida. Ha, sizda chiroyli chiqib menda o'xshayapti. Da, конечно. Baqa. Labingizni qatta anaq qilgansiz, chizdirganmiz, qatta svet qilgansiz. Bu o'zining svetimi? Ha, o'zining sveti. Har holda sizga o'xshab chizdirib yurmayman. Chizdirib yurmayman? Sizni chizdirganingiz yetadi. A, men chizdirganimga yetadi. Da, yetadi. Ko'zlaringiz chiroyli. Sizning ko'zlaringizda baxtni ko'ryapmanmi? Baxtni ko'ryapman? Ha. Cho, o'tirib olib ko'radigan narsangiz ko'p ekan-a sizni. Da. Ko'z nima uchun berilgan, ko'rish uchunmi? Endi ko'z hamma narsa uchun berilgan. Ha, bo'pti-da. Shunaqa. Men sizni ko'zingizga qarab nimadir aytmoqchi bo'lsam, ko'zingizni kattaroq ochsangiz men ko'rardim demoqchi edim-da. Cha kichkina ekan-da ko'zingiz. Yo, menga shunaqa. Sizga shunaqa tuyulayotgandir. Assalomu alaykum, yaxshi, yaxshi, rahmat. Hozir siz kattaroq ochib beraman. Yo'q, qo'ying, kattaroq ochib yana bor. Biroz qo'rqib ketmang, biroz qo'rqib ketmang. Biroz qo'rqib ketmang. Da. Yo'q, siz birinchi ko'rsating, katta ketib gapirmas, siz birinchi ko'rsating. Kemas ketaman, qo'rqdimmi, qo'rqmadim. Men o'zimda turib gapiraman, katta ketmayman. Yo, bo'yim cho'zilyaptimi? Ha? Yo, bo'yim cho'zilyaptimi deyman, katta ketyapti bo'lsa. Hammam naqa qilavermay, chotda xayol ketib qolyapti, chotda miyam buzilyapti men. Jana qutdasavermay. Miyez nastroykami deyman, buzilyapti. Miyez nastroykami? Yo, galereya miyam. Har xil. Voy. Siz bilan gaplashmoqchi edim, voy, ertalabgacha. To есть ertalab ham bo'ldi-ku, endi aytaman-da. Qarab o'tiraman to'q. Mashina o'zi yaxshi-ku, mash gap. O'sha gapirmaganingiz yaxshi menimcha. Qalaysiz? Qanaqa bo'li? Hmm? Qanaqa bo'li? Yaxshimi siz demoqchimanda? Bilmayman, yaxshimanmi, yomonmanmi. Skorvasi kim bilan?
Ma gapir siz nima durdib qo'yat deb gapirmayapsizmi? Gapirsan, nima durdib qo'yat deb gapirmayapsizmi deyman. Yo, siz to'liq qarab o'tiradiganda gapiradigan emas. Yo'q. Zo'rsiz ha? Soch stili vashi manikidan battar bo'lyapti-ku. Zo'rman demadim. Zo'rman? Zo'rman demadim. Neç kilosuz? 55. 55. Umrizda bir bu narsa og'ir ko'targanmisiz? Albatta. Yo, men bu og'ir, men bu mana gaplarim emas, men haqiqiy yuk narsa ko'rdim. Voy, nima bosib qo'yib borasiz? Yozinglar, yozinglar. Barmoqlaringiz og'ritib, qattiq yo'naltalarni yozinglar. Mazam sizlarga. O'tirib olib, yozib o'tirib. Sizga zarilmi? Zerikmay yonim ekan sizlarga. Assalomu alaykum. Ne qaraysiz? Federikmi, nima bu? Assalomu alaykum. Va alaykum dedim. Как дела? Ey, rus ekansan, qo'y senchi. O'zbekchani eplab gapiraman hali ruska balo bo'lam. Assalomu alaykum. Nima uborka qilib yuribsiz? Nima qilasiz? Kiyim taxlayapsizmi? Yo'q, kiyim taxlayotganim yo'q. Uyquyormi? Nima yo'qmi? Uyquyormi deyman. Yo'q, bor. Qidirmanman hozir. Mashqada yurgandir u.